7800 dollar tan narxi. Bu niye? 1790 dollar bilan 3 yilga qilib yotibdi. Kelishaveradi aka, xalqimizga bemalol yetadi. 3 yilga 1990 dollardan skidkaga qo'yib yubordik. 15500. 15500. Mana aka, kimda-kim 2050 dollar bilan 3 yilga 5 million. 1000ga chiqarib berasiz. 1.5 mingga 3 yilga qilib beraman aka. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir AKUKA avtosaloniga yetib kelganman. Xudo xohlasa, to'g'risi zomindan to'g'ri kelyapman, hali o'zi ham bilmaydi. Bilsa ham qachon kelishimni bilmaydi to'g'risi. Razvitka qilib kelamiz. Qani, nima bo'lyapti narx-navolar, qanaqa bo'lyapti, bular haqida ma'lumot beramiz. Sizlarga to'liq Cobalt pachkalarni to'ldirib tashlabdim. Monza so'raysizlarmi, Nexia 3 so'raysizlarmi? U yoqlarda Malibu ham bor ekan. Malibulardan ham bor ekan. Hammasidan bir boshini sizlarga tanishtirib o'taman. Trekkerlar ham bor. Agar rabochiy mashina kerak bo'lsa, rabochiy mashinalardan ham serob. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga afsona tvdan qo'ng'iroq qilyapman deb bemalol aloqa etsangiz bo'ladi. Notaris shu yerda, bank shu yerda. Ichkariga kirib bemalol kelib, o'zingizga ma'qul kelgan mashinani xarid qilishingiz mumkin. Faqat naqd pulga olishingiz mumkin yoki avtokreditga yoki trading xizmati bor. 3 xil yo'nalishda olishingiz mumkin. Bu yerda hech qanaqa majburiy, ya'ni sizni majburlab olishingiz, bank orqali olishingiz shart emas. Balki boshqa turdagi mashinangiz bo'lsa, olib kelib, qolganini yangi mashinaga to'lov qilib, qolganini oyma-oyga to'lab yursangiz bo'ladi yoki mashinangizni olib kelib turib, yetmaganini naqd pul bilan to'lab olib ketsangiz bo'ladi. Har taraflama, har xil usullarda bor. Bozorni bemalol ko'rasiz, bu yerda avtosalonlar ham serob. Xohlagan avtosalonlaringizda narxini bilib, sizlarga bitta narsani aytaman. Mashinani arzonligini qayerdan bilsa bo'ladi, deydigan savolingizdan bo'lsa, mashina narxini, arzonligini yangi avtomobilda grafikni chiqarib kelib turib, ana shundan solishtirsangiz, shunda bilishingiz mumkin. Xullas, uni aldab bo'lmaydi-da, chunki unda aldalmaydi hech kim. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Qani, kim bor ekan? Sohat o'zi adashmasam 17:35 bo'libdi akalar, uje kech bo'ldi. Xudo bugun chiqaramiz videoni. Ana shuncha mashinalarimiz bor, xudo xolasa. Ular hammasini chiqaramiz. O'zi shu yerdami ekan endi? Nima? Qani, kirikchi. Ha, uje shu yerda ekan mana. Aror aka? Ha. Tuzimiz aka? Bir razvedka qilib kelyapman-da aka. Assalomu alaykum, tuzimisiz? Ha, endi bir kelib ko'ray. Qani, nima gaplar ekan? Bir haftadan ichida nimalar o'zgardi ekan deb. Indamasdan kelishga o'tdim-ni? Ha, indamasdan kelishga o'tdim. Boringizga shukr. Qani, assalomu alaykum obunachilar. Assalomu alaykum musofirda yurgan akalar, ukalar, do'stlar. Hammalaringiz omonmisizlar? Mashinalar xudo xolasa juda ham ko'p. Xudo xolasa chiroyli-chiroyli yangiliklar bor. O'zi xudo xolasa bir ikkita chaqiramiz deb turgandik, mana o'zingiz tasodifan kelib qoldingiz. Mana hali tayyorgarliksiz, nima qilib xudo xolasa boshlasa ham nima deysiz aka? Bo'ladi. Salon ichidan boshlaymizmi? Farqi yo'q aka. Xolasa salon ichida mana. Xo'p. Monzadan boshlab boramizmi aka? Monzadan bo'lsa Monzadan-da aka. Monzamiz. 2023-yil. 18 ming yurgan kraskalari toza. 2023 18 ming yurgan kraskasi toza. Kraskalari toza akajon mana. 18 ming yurgan, xudo xohlasa chiroyli qilib berib beraveramiz monzalarimizni, kelishaveradi aka. Xo'p. Tan narxi 16900 dollar. 4290 dollar bilan kelishadi 6660000 dan 5 yilga. Monzamiz. Xudo xohlasa kelsa bonuslariga 20 litrdan benzin qilib beramiz aka, xudo xohlasa. Bunga ham qo'shib beramiz. Probeklilarga 20 litr benzin. Bo'ldi. 20 litr benzin qo'shib beradi. 5 probeklariga 5 probeklariga polik i benzin bonus qo'shib beriladi. Bomba. Gentramiz. Xo'p. Shumkalari bo'lgan aka, American ko'p tiralari bor. Mana onajonlariga niyat qilgan ham yurtlarimiz bo'lsa, bemalol kelishaveradi. Propallari bor. 54 ming yurgan oppog'ida. 22 yil ishlab chiqarilgan Gentramiz, Malibu barlari bor, Tesla monitorlari bor. Aka, hamma narsasi navorotlari qilingan, mana shumkalari ham bo'lgan aka. 22 yil ishlab chiqarilgan 54 ming yurgan Gentramiz propalligi 3380 dollar bilan kelishadi, 5800000 dan 5 yilga. 5 yilga. Bemalol kelib, ko'rib xarid qilishlari mumkin. Start stop deysizlarmi? Start stop hamma navorotlari qilingan, yumshoq balonlarigacha bor. American Cobra, propan, hamma navoroti bor. Propan bo'ldi. Propan. A bu trekkerimiz aka. Trekkerimiz nolovka bu. Nolovka 2023. 18900 dollar qilib beramiz. 18900 dollar. Polik va benzin qilib beramiz. Siz 100 dollar tushib beryapsizmi bundan endi? Xuddi shunday 19000 dollar edi, 18900 dollar qilib qo'ydik aka. Shu aytganimiz bo'yicha 100 dollar
Hali maksiyasi bor ekanda aka. Aha. Trekkerga. $18,900. $4,190 bilan kelishadi. 7,700,000 5 yilga xarid qilishlari mumkin. Bu premier, a? Premier. Premier. 23-yil, 5 probek. A ko'proq puli bo'lsa kamroq chiqadi. Endi ko'proq puli bo'lsa call centerga bog'lansa, batafsil chotki qilib ma'lumotlarni berishaveradi aka. Aloqaga chiqishaveradi. Yangi probekli mashinalar mana hozir ham keldi. Probekli mashinalar ham kuniga kelyapti. Aloqaga chiqishaveradi. Hammasidan bor aka. Bu trading xizmatida kelganmi aka? Trading xizmatida ham bor. Eski mashinasini olib kelayotganlar ko'p bo'lyapti. Bemalol olib kelishaversin. Chiroyli baholab olib qolamiz aka. Keling, mana shu qora ko'p. Qora jentramiz, 5 probek. Nolovkami? Nolovka. 23-yil. Tesla monitorlar qo'yib qo'yganmiz. Pult, mult, polichihol hamma narsalari bor. $16,500. $16,500 bu, ha? $16,500. $4,290 bilan kelishadi. $6,434,000 5 yilga xarid qilishlari mumkin. Bemalol. Bemalol kelib, ko'rib xarid qilishlari mumkin. Mana aziz obunachilar, agar oliydagon bo'lsangiz, qora xohlasangiz, oq. Probegli so'raganlarga, metani bordan so'raganlar bo'lsa, metani borlari ham. Metani borlarni osh tashqarida mana mashinalar ko'p aka. Tanishtirib o'tamiz. Damas xalqimiz juda ham yaxshi ko'radigan avtomashinamiz. Damasimiz aka. Damas. Damas endi bu. 2000 5 probek, mana probeklari ham 7 kilometrdan aka. Damaslarimizga keladigan bo'lsak, damaslarimiz boshlang'ich to'lovi $2,150 deb 5 yilga mana aka. $2,150 ga 5 yilga $3,329,000. 4 yilga xarid qilaman desa $2,050 bilan. 3 yilga xarid qilaman desa $1,990 bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlari mana ko'rsatilgan. Call centerga bog'lanib ham bemalol bilib olishlari mumkin. Damaslarimiz nihoyatda ko'p kelishaversin aka. Nima aka, hozir narx ko'tarildimi yoki tushdimi oldingiga? $8,100 tan narxi mashinamizni. Narxlar o'sha-o'sha turibdi. Xuddi shunday aka. Kelishaveradi, Damas ham qidirib yurganlar, narxlarni bemalol solishtirib. Bonus qilib berasmi aka? Bonus har doim kerak aka, 5 probek mashinalar 20 litr benzin, o'lik bonus. Bo'lardi. Bu Nexi 3imiz navbatdagi. Mexanika korobka. Xo'p. 2020 91000 yurgan kraskalari toza aka. Mana aka ochib ko'rsatamiz mana. Mana mana shu yerda mana tizilgan joyi bilan mana shu yerda to'ldirib qo'ygan mana dog'i ko'rinyapti. Mana video davomida ko'rsatib aytib ketyapman mana. Bo'ldi bo'ldi bo'ldi. Bor ekan. Kimdirlar aka internetdan ko'rib turib xarid qiladigan hamyurtlarimiz nihoyatda ko'pda aka. Shuning uchun batafsil ma'lumot berib borilyapti. Ko'rsatdi aka kapotini. Mana to'ldirib qo'ygan bilinmaydi o'zi asli. Yaqindan kelsa ham boshqa qilsa ham mana mashinani o'zi qo'lda yuvayotganda ko'rinmasa, u yoqda ko'rinmaydi. Albatta. Avtomatni diska balonlari, yumshoq balonlar. Hop. Kraskalari toza, 91000 yurgan 2022-yil 20-yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka Nexi 3imiz. Hop. Metallari bor aka. Mashina nihoyatda ideal aka. Metani ham bor aka. Metani ham bor. Balonlari ham ko'ryapsiz, yangi. Mana metani. Temir metani bor aka. Temir metani mana aka balonlari holatda. Ishlarining yangiligini ko'rsatib qo'ysiz bo'laveradi. 15 balon. Bu avtomashinani aka oldingi e'lon qo'yganimizda bir akamiz xarid qilgandilar, ma'lum bir sabablarga ko'ra oilaviy muammolar sababli kelib xarid qilmadilar. Zakolatib turib tursin, tez kunlarda borib boshqa mashina olib ketaman. Turgan bo'lsa shu mashinani olib ketaman dedilar. Bemalol aloqaga chiqsin, turibdi o'sha avtomashinamiz. Kimga nasib qilgan bo'lsa, rizqi bo'lsa olib ketaveradi. Mashinamiz tan narxi $8,300. 20-yil kraskasi toza, 91000 yurgan Nexi 3imiz. 5 yilga xarid qilaman desa $1,990 bilan, 3 yilga xarid qilaman desa $1,690 bilan kelishadi. Oy-moy to'lovlarni call centerga bog'lanib, bemalol bilib olishaveradi. Hozir $1,690 3 yilga. $1,690 ham maqsad bo'lar ekan. Bemalol boshlang'ich to'lov qilib 3 yilga xarid qilishadi. Ha, 5 yilga xarid qilaman desa $1,990 qilishadi. Bo'ldi. Nexi 3 akalar. Nexi 3imiz. Endi Cobalt. Nexi 3larni tanishtirib o'tdik aka. Undan keyin endi Cobalt 24-yil 5 probek. Pachka ekan bu ham. Pachka Cobaltlar. Rangi GK2. Mana prailslar aka. Xo'p, maytafon. Mashinamizning tan narxi bor ekan. $13,000. Maytafoni, abezi, diskasi, hamma narsasi bor. Bor ekan. $3,290 bilan kelishadi. $5,185,000 5 yilga xarid qilishlari mumkin. Cobalt 24 5 probegimizni. Abezlari bor.
kraskalari toza. Maytafoni bor aka. Maytafoni, hamma narsasi bor. 2 yevro emas aka. Tan narxi 13 ming dollar. 3290 dollar bilan kelishadi 5 yilga. Gayi hamma xarajati ichida. Bemalol kelishaversin, ertadan ish kuni hamma kutib olamiz. Bugun qo'yamiz videoda. Mana bugun 1-oktyabr. Bu tomonda mana aka Malibu dismi, Monza dismi? Keling, mana Cobaltlar dismi. Mana 5 probek Cobaltlarda aka olib kelib tashlaganmiz. Oldingi gal kelganingizda unchalik yo'q edi. Sotib tugatdik, yangi partiya keldi. Ha. Mana yangi partiya keldi aka, kelishaversin. Chiroyli-chiroyli qilib bonuslar qilib beryapmiz. Har doimgidek aka, rangli ham, oqi ham hammasi tan narxi 13 ming dollardan. Abezlari bor, 2 yevro emas, diskalari bor, maytafonlari bor, 24 yil pachka hammasi. Mashinamizning tan narxi 13 ming dollar. Bular boshlang'ich to'lovi 3290 dollar. Mana oq rangi ham, qora rangi ham, guyi hammi. Xohlagan rangini tanlab olish o'radi. Bemalol kelib ko'rib xarid qilishlari mumkin. Hammasi 24 ekan-a? 24. Oy-moy to'lovi 5 million 185 mingdan. Boshlang'ich to'lovi 3290 dollar. Bularga? Bularga. Mana Monzamiz yangi keldi aka. Hop. 2023 yil 26 ming probek. Mana propan gazlari bor. Aka propani ham hali 1000 km yuradigandan bo'lish kerak. 800 yuradigandan aka mana. Kattadanmi bu? Kattadan ekan aka. Mana ko'ryapsiz. Zapaskasi bor. Zapaskasi bor. Propan bu yoqda ekanlar. Propan ixchamgina qo'yilgan aka. O'ziga aylantirilgan ekan. Ha, o'ziga aylantirib qo'ygan ekan mana aka. Propanlari bor. Endi 600 yuram, 700 yuram, 800 yuradi. Yuradi. Hozirda mashinamiz yetib keldi. Mashinamizni kraskasi bor. Oldi kapota almashgan aka. Uslitrga sepilgan. Kapota almashgan. Oldi kapota almashgan. Mashinani bemalol kelib ustalari bilan tekshirib xarid qilishlari mumkin aka mana. Bu kapota almashgan, yangi qo'yilgan. Mana bunda ham sepilgan mana bunda. O'zi bilib turibdi. Aha. Yo endi aytib, mana video davomida aytyapmiz. Keling, keyin batafsil ma'lumot beramiz deganimiz yo'q. Kimgadir ma'qul kelsa, call centerga aloqaga chiqsa, propanlari bor. 23 yil, 26 ming yurgan xolos aka, mashinaning holatini ko'ryapsiz. Idealni holati turibdi mana ichlari ham. Propanlari ham hozir 5-600 dollar, to'g'rimi? Albatta. Monzamiz. Nech pul qilib beramiz aka buni? Monzamizni 15500 dollar qilib beramiz. 15500. 15500. Mana aka kapot almashganiga. Qancha yurgan dedingiz? 26 ming yurgan. 26 ming yurgan. Propanlari bor. Aha. Kraskasi kapot almashgan xolos. 2890 dollar bilan kelishadi. 6 million 660 mingdan 5 yilga. 5 yilga. Lekin naqd pulga olsa ham omon. Kimdir aloqaga chiqsa 100 dollar yana skidka qilib beraman shu mashinaga. Monzaga, mashinaga. Qolgan monzalarga ham aytib o'tamiz aka, qaysi tur mashina. Mana buning ustida kraska i kapotda. Bugun keldi lekin. Endi bonus yangilik qilish kerak aka. Albatta. Mana 2890 masda 2790 dollar bilan kelishadi. 6 million 660 mingdan. Monzalar ko'paytirib qo'ysak. Monzalarimiz nihoyatda ko'p aka. Buni tanishtirib o'tdik aka. Hop. Propanlari bilan. Mana navbatdagi monzamiz 1.3 turbina. Aha, turboy ekan da bu. Ha. Tonirovkalari bor, propanlari bor. Mana aka. Ruxsati bor ha hammasiga. Ha, ruxsati borini bor. Kelsa yana gaplashamiz aka. Hop. Buni qancha qilib beryapsiz aka? 18100 dollar. 18100 dollar. Monzalarda hammasiga 100 dollardan skidka aka. Hammasiga. Hammasiga. 3790 dollar bilan kelishadi 7 million 516 mingdan. 5 yilga xarid qilishlari mumkin. Mana aka, buni ham propanlari bor. Keling. Buni propani o'sha 1000 mi 1200 yevro kattasidan mana aka. Ha, katta 90 tali ekan. Aha. Hozirgidanga nisbatan ham katta. To'g'ri. 1.3 turbina oq, chiroyli aka. Kecha yomg'ir yoqqaniga mashinalar yudirganimiz yo'q. Bu bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. 18100 dollar, 3790 dollar bilan kelishadi. 7 million 516 ming. Afsona TV'dan aloqaga chiqdim desa 100 dollar skidka xudo xolasa shu mashinalarda bor. Faqat Monza avtomashinalariga aka. Monzaga? Aytib ketilyapti. Albatta. Endi yurtdoshlarimiz
noto'g'ri tushunib qolishmasin, haligi Cobalt'ga ham boshqaga ham degan nimalar bo'lib qolish ehtimoli bor-da aka. Shuncha batafsil aytib o'tib ketdi. 44 ming yurgan, 39 ming yurgan navbatdagi monzamiz. 1.5 atmosferni. Eko ham. Narxi ham bir. Narxi 16600 dollar, 16500 dollar. 100 dollar. 100 dollarda farqi bor. 3990 dollar, 3890 dollar. 6.660 mingdan sizga savol tug'ilishi mumkin. Siz 100 dollar skidka qilib beryapsiz, oylik to'lovga qo'shib olishingiz mumkin degan. To'g'rimi aka? Albatta. 6.660 mingdan mana yozganman monzalardagi. Shundan o'zgarib olmaydi. Boshlang'ich to'lov 3990 dollarmi? Kelib 3890 dollar qilib beradi. 3890 dollarmi? 3790 dollar boshlang'ich to'lov qiladi. 100 dollar olib qolaveradi. Kelishaveradi aka. Bemalol, bexijolat. Qo'ldan kelganicha xalq xizmatidamiz aka, har doim. Endi bu tomondan ketamiz aka, bo'ladimi? Bo'ladi. Xizmatdagi avtomashinamiz Nexi 3. Hozirgi kunda nihoyatda talab yuqori bo'layotgan Nexi 3imiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan. 118 ming yurgan metani bor. Chap kirilosda petno bor. Mana bunda. Kelib ustalar bilan tekshirib olishlari mumkin. Mana shu yarimida petno bor ekan. Balonlarini ko'ryapsiz. Yangi. Metallari bor. Moshinaning salon holatlarini ko'rsatsangiz aka. 18 yurgan ekan, 118. 118 ming yurgan. Avtomat. 10400 dollar. Tan narxi. Tan narxi. 2190 dollar bilan 5 yilga 2190 dollar bilan bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. 5 yillik. Oy-moy to'lovi 4.5 milliondan. Kimda-kim 2050 dollar bilan 3 yilga 5.58 mingdan ham xarid qilishi mumkin. Xohlasa 3 yilga, xohlasa 5 yilga. Xohlasa 3 yilga, xohlasa 5 yilga. Aka, menga ko'pchilik savol beradi-da, aka, mana hozir 1 yilga olsaman bo'ladimi degan savollar. 1 yilga ham, 6 oyga ham, 3 yilga ham, sharoitiga qarab turib, xohlagan yillariga olishlari mumkin. 1 yilga ham olsam. Bankda komissiyon esa lekin bir xilda bo'ladi, sug'urtasida farq qiladi, xolos. Ha. Bemalol bexijolat aloqaga chiqsin. Eski mashinalarni olib kelsa ham olib qolaveramiz. Mana akalar. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt 69 ming yurgan. Bagajda petnosi bor, bezabez Cobalt'imiz. Aha, 69 ming. Ya avtomat ekan bu, ya? Avtomat korobka. 11900 dollar. Aha. 2890 dollar bilan kelishadi, 4900 mingdan 5 yilga bemalol kelib xarid qilishlari mumkin aka. Mashinamiz ideal sostenada, kelishsa chexollari ham ichida turibdi aka, metallari bor. Bu xolasa kelgan odam aka xursand bo'lib ketadi har doim. Har doim o'zim shu yerdaman, bilasiz. Reklamadan ham chiqamiz, men salonda ham o'zimman. Qani aka, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt. Avtomat. 23 avtomat. 40 ming. Metallari bor. 40 ming yurgan. Tayyor avtomat Cobalt xohlagan yurtdoshlarimiz bo'lsa kelishaveradi aka. Bir tiyin rasvot qilmaydi. Bir tiyin rasvot qilmaydi, maza qilib minib yuradi aka. Toza ekan akalar. 12500 dollar. Tannar. 3390 dollar bilan kelishadi, 4900 mingdan 5 yilga xarid qilishaveradi aka. Aka, bularga nima qo'shib beryapmiz? Shuni ham aytib bering. Bularga hammasiga monzalarga 100 dollar skidka qildikmi? Qolgan mashinalarni probekliklarga 20 litr benzin. Bez probeklarga benzin va polik. Skidkaliklarda bilasiz, skidkani o'zi. Bu ham sotiladimi? Bu 23-yil 10x. Mana tumanlilarning 10 ligi oldiga letdan nima qilishibdi aka? Propan gazlari bor, kraskalari toza. Almashdi bitta qiz. Oppoqqini mana 12simiz. 15 ming yana yurgan xolos. Salonlar lakalari bo'lgan, poliklari bor. Olib shunday tirichiligiga chiqaman degan yurtdoshlar bo'lsa-ki, mana propan. Propan. Tayyib zapaska baloni yo'q xo'jayim. Ko'ryapsiz-da? Ha. Borini bor, yo'g'ini yo'q deyilyapti. Hali kelaveringlar qilib beraman emas. Mana batafsil ma'lumot berilyapti. Bemalol kelishsa aka xursand bo'lib ketishadi. Hammasi bo'yicha to'liq ma'lumot bor. Propanlari ham mana pakalini aka. Orqalarini ham ko'rsatsangiz aka. 15 minggina yurgan xolos. Kraskalari toza. Kraskasi borini bor. Boshlang'ich to'lovi qancha? Moshdan tan narxi necha pul? Bankdan necha pul kredit qarz bo'ladi? Hammasi bo'yicha kelsa batafsil ma'lumot har bittasi bo'yicha beriladi aka. Addenni. 10x mexanika 2-chi paysa hisoblanadi. 15 ming yurgan. 12 ming dollar tan narxi. Hop. 2390 dollar bilan kelishadi. 5.185 mingdan 5 yilga xarid qilishlari mumkin. 3 yilga chunki. 3 yilga bo'lsa 2200-2190 dollarlar bilan bitadi. Aloqaga chiqib call centerga bog'lanishsin. Bu bo'yicha ma'lumot berishadi aka. Addenni. Addenni.
Jentra sotildi, Cobalt sotildi. Bu tomonda Jentramiz mana. 22 yıl 78 bin yurgan. Mana probegli so'raganlarga. Bu chexol svetlar qo'yib qo'yibdi mana oyoq tegilarigacha. Avtomat ekan. Luklar. Metali bor ekan buni? Metali bor. Metali bor. Qani bitta ochoring chaqasiz. Shunka bo'lganmi bu, Shunkalari bor, metallari bor. Qarang aka, ma'lumot berib o'taylik. 22 yil, 78 ming yurgan oppoqqina Gentramiz, tan narxi 13800 dollar. Boshlang'ich to'lovi 5 yilga 2950 dollar, 3 yilga 2750 dollar. 5 yillik oylik to'lovi 5800 ming. 3 yillik oylik to'lovini call centerga bog'lanib, bilib olish kerak, o'rtacha 6,5 milliondan chiqadi aka. Darvoq. Mana azobunachilar. Xolasiz 3 yilga, xolasiz 5 yilga. O'zimda o'ylab qarasangiz, 5 yilga olib turib, 2 yilda, 5 yilda yopadigan bo'lsangiz ham o'shanaqa vaqtda yopsangiz bo'ladi. Mana bomba. Aksiyami bu? 2019-yil 249 ming yurgan petnolari bor. Rasmlarini yigitlar tashab berishadi call centerga aloqaga chiqsak-a. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentramiz. Petnolari bor aka. Mana aka ko'ringlar. Bu bo'yicha ma'lumot bersak. Hozir aka, hozir hisoblab berasizmi? Yangi keldida bu ham aka. Mana azobunachilar, ko'ringlar, Gentra, Cobalt hammasidan bor. Kelib, ma'qul kelganiga to'lovingizni qilib ketsangiz bo'ladi. Bemalol kelib, ko'rib xarid qilishlari mumkin. Gentramiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan 249 ming yurgan petnolari bor, metali bor aka. Mana keling holatlarini ko'rsataylik. Balonlari bor. Mana salon holatlari aka. Ko'rsatdi salonni. 10150 dollar tan narxi. Polichexollari bor. Qoladi. Metali bor 100 talik. 1700 dollar bilan, qarang. 1700 dollar bilan boshlang'ich to'lov bilan 5 yilga kelishadi. Oy-moy to'lovi 5 yillikdagi 4 million 640 ming so'm. 3 yilga xarid qilaman deysa, yana 200 dollar arzon bo'ladi. 1,5 ming dollar bilan chiqadi 3 yilga. Bu ham oy-moy to'lovi 6 million 240 ming so'mdan bemalol kelib ko'rib xarid qilishlari mumkin. 1,5 mingga chiqarib berasiz. 1,5 mingga 3 yilga qilib beraman aka. Azobunachilar, 1,5 ming dollar bilan kelaverasizlar mana. 3 yilga qilib beraman deyapti. Archa balonlar qo'yilgan, metani bor, kraska toza 2019 yili. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Endi navbatdagi mashinaga ketib, bizdan qo'yib berasiz. Islom aka, mana Damaslarimiz bomba bo'lib yotibdi. Kelishaveradi aka, xalqimizga bemalol yetadi. 3 yilga 1990 dollardan skidkaga qo'yib yubordik. 8100 dollardan olishaveradi. Yana ham menga kelishtirib orzoroq chiqsin desa, mana qaymoq sveti bor aka. Qaymoq sveti 2024. Aka 7800 dollar tan narxi. Buni ya? 1790 dollar bilan 3 yilga qilib beramiz. 4 million 472 mingdan. Ha, 5 yilga xarid qilib olaman desa 1990 dollar bilan 3 million 330 mingdan kelishaveradi aka. Oqlari ham, qoralari ham hammasi mana bor. Bomba yangilik bo'lib turibdi aka. Bemalol atrofda avtosalon nihoyatda ko'p. Damaslar, Vesprobek 24 ni grafik chiqartirib kelishaveradi. Cobalt'da ham bemalol ko'plik uchun chiqarib qo'yganmiz aka. Bexijol. Bu narxini qancha qilib beraman? 7800 dollar. 1990 dollarga 5 yilga, 1790 dollarga 3 yilga xarid qilishaveradi. Ana akalar. Oqlarini 2150 dollarga 5 yilga, 1990 dollarga 3 yilga xarid qilishaveradi. Mana 8100 aka. 8100 dollar tan narxi. Mana navbatdagi avtomashinalarimiz mana Gentra, Tracker, Malibu aka. Gentramiz bezluk 45 ming yurgan kraskalari Krelosda petnosi bor. Metani bor. Metani bor. Hop. Bu tomonni ochib qo'yishibdi aka, balonlari bor. Bezlukimiz 13500 dollar. 3090 dollar bilan 5 yilga 2900 dollar bilan 3 yil 4 yilga xarid qilishlari mumkin. 5 yilligimiz 5 million 586 ming oylik to'lovi. Call centerga aloqaga chiqsin, salonimizga kelsin. Mashinalar fiber ko'p, har kuni yangi fiber keladi aka. Yangilik, ha? Yangilik. Kelib o'zlariga ma'qul kelgan xarid qilishlari mumkin. Bu qanaqa rang mana bu aka? Bu qora, 4000 yurgan propanlari bor, hamma navorot qilingan. Hop. Propaniyu, amerikan ko'ptira, balon, stasto, pult, mult,
پولی چیخول همه یوگه بار جنترامز 4000 پرابیک یورگن 16800 دلار 4690 دلار بلن کلشده 6434000 دن 5 یلگه خرید کلشلاره ممکن بو میتنه بارم بنا؟ پرپنه بار زپس که باره کن پرپنه بار تک ترکرمز دن مگه بلارین دکه؟ این دکه کوبلت باشلانگش تلوه گه ترکرم اینه من دیگه یورداشلارمز بسه کلشه رو رده منه ترکرلر دیم اپ کپ بایدی پرپلاره با تیاره کن کرسکلاره تازده بلاولار المشکه نومرلر پس که چورلگنه که بلک بیان اقلینگن ها بلک بیان اقلینگن باسو اتکن مسافه سی 74 می این قزق جایه که نه کرسکلاره تازده بگندن که پرپنچلاره هم باره که خوشمچه سیگه پولیکلاره بار کلش او رد دمنه که پرپلاره بار ترکرمز 2890 دلار بلند کلشده 7700000 دن 5 یلگه ترکره یند اکس قلمه دیگه یورداشلار بوسه کمفورت پلیس که اتوره ده که بیمالال یه ترکردن زیر اختم من گه بیزنس که ماشینه گریه دیدیگه یورداشلارمز بوسه منه ملی بوده که نومرلاره چورلگه بلالاره بار بو نیچیلیگ بوده که؟ بو 2 توربو دیلده 2020 یلده شلب چکارلگه 117000 یورگن خلاص ملی بومز بنزین ده بو آگه؟ بو بنزین ده یه برمین 600 دلار تن نرخه 3890 دلار بلند کلشده 9185000 دن 5 یلگه خرید کلشلره ممکن آیمایی گه بارده لگه از کوبلت باش لنش دلو اونه کتورب ملی بوم اینسان بیزنس ده 800000 1 میلیون سون پل تاپشی یپده خبریز بار اکه کیچه بیتت آشنام ماتیز ده بیز ماتیز ده توریز من کس سخلیت کنه آنه اکه مالی بود یعنی قرن یعنی کس کنه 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 9 میلیون سون 9 میلیون 185 میلیون سون دن اکه اور تاچه 800 میلیون تاپ سیم اون کنده 16-24 میلیون آیگه پل تاپ بعد بود 5 میلیون ماشتن آزگی حراجت قوارسه 5 میلیون آیل اگه روزگار گشتت سه 9 میلیون 200 میلیون کردیت ده ملال یاپش که دا خالصه حرکت قصه بولده کبی آلیده موزلگه 100 دلار دن سکت که کت دکلر موزلگه کت ده مچکه ماشینلرگه بنزین بلن پولی قوش بری داقم بولی یپ زکلر بیاغلارمزده دماز نقلن اشتیلر این ارزانلر یم بار 1.5 دلار گیم جنتره بار 1.5 دلار گیم بار کلش ارسن اکه خدا خالصه همه نکن چرایل چرایل قلب کلب کزتب کتوالمزده که منه بگه ویدیو برم که باکتیه بر خدا خالصه آزو قویمز کل سنتر گلاغه چقسن خدا حالا چرای لیگه نه اشلاره نه بیت قز بیرمز خدا حالا همه نامده نه بیرسن جان صاحب است رحمت تشریف فیچو جدا خورسو هم بولدی تصادف که گنیز گی اکه ما نتر سکول یا من نتر شو مکه هست نتر سمه شو یرده شو یرده بانکمز شو یرده بانکم شو یرده مجاز شو یردن قمل لامی اوترب عبیت لاره بستامان نه معلوم بر سبب لرگه که اره که مجاز لاره یرداش لاره مزده اشلر بیت میان قصه گستی سه حرکت لریم بست آماده قبلا بیاری لاده که شیر ده خود دشمنی که بیا که اشلر گام تو دارن است جان سابسه که رحمت خواب که مایل من از آبون اشلر خانه کم ماشین کیره بوسی یه نکته دیگه تا من اکرر پاستا گ نمبر لر گالو که چکی لر نرخ لر بایدش هم باش کتر هلا بایدش هم مز بایدش اشلر گه بر ارز راه نرخ ده خبره همه گ آمد سابولی لکه لر